Hozir musulmonlar nima uchun dunyoda o'rni, hurmati qolmadi? Nimaga? Chunki musulmonlar zino qilyapti. Bemalol qilyapti, buni xijolat ham qilyotgani yo'q. Musulmonlar birovning oilasini buzyapti. Musulmonlar birovga tuhmat qilyapti. Musulmonlar yolg'on gapiryapti. Musulmonlar oldi berdilarda g'ayri dinlardan o'tib ketdi. Oldi berdilarda xiyonatda. Olgan narsasini bermaslik aldam qaldam tarozida uryapti musulmonlar. Musulmonlar ayoli ochiq sochiq yuribdi. Musulmonlar namoz o'qimayapti. Musulmonlar xudo buyurgan ishlarni qilmayapti va qaytarganidan ham qaytmayapti. To'y qilyapti, to'y-to'yday bo'lsin deb aroq qo'yyapti, mas qilyapti, chunki pul sarflayapti. Shuning uchun ham musulmonlarni unaqa hurmati qolgani yo'q. Qolmayapti borgan sari. Ertadan boshdagi tog'lari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha, men ham katta yigit bo'lib, xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib yordam beradi. İnşallah şükürlerine yetkazsın.